Narxi qanchadan? 200 ming so'm. Narxi 200 ming so'mdan rossiyskiy 2 ga 3 polos. 4 ga 3 razmerdagisi 1 million so'mga. Qanchadan boshlanadi bu yoqdagilar? 800 ming so'm. Başla. 800 ming so'mdan. Yerden ama 800 metre. Qanchadan bular? 280 mingdan 450 minggacha bor. 280 mingdan 450 ming. 200 ming so'm bir kishilik qalin ekan. Bular 2 qavat bo'ladi-a? Qavat. 2 qavat bo'ladi. Bunisi Domir ro'parasida har shanba bozor chiqasizda rangdan bor. Shu qora Nexia 618 Domir ro'parasida bu hammasi ayollar uchun ekan-a bular. Ayollar uchun mana. Detskilar bor mana. 130 ming mat pachka. Do'stlar, Namangan Yashil bozordamiz. Obunachilarimiz so'raganda bu yerda rabochiy gilamlar har xili bor, xohlagan razmerlarda. Shu rossiyskiy poloslar ham bor ekan, ha? Rossiyskiy poloslar razmer nechi bularni? 2 guch. 2 ga 3 rossiyskiy poloslar. Narx-navosi bilan tanishtirib o'tamiz. Videomiz boshida bittadan like bosib qo'ysanglar do'stlar, biz video roligimizni boshladik. Birinchidagi 2 ga 3 poloslar. Xolos. Bu uchalasi bir xil ekan, ha? Narxi qanchadan? 200 ming so'm. Narxi 200 ming so'mdan rossiyskiy 2 ga 3 poloslar do'stlar mana. Keyingisi gilam dedingiz, ha? Xiva gilam. Turguch. Bunisi 4 ga 3 xiva gilam. Narxi 650. 650 ming so'm 4 ga 3 xiva gilam. Keyingisi Fortuna. Turguch. bu ham 4 ga 3. Bu rossiyskiylarni, bu eski gilamlar qalin bo'ladi-a bular. Yangidan ko'ra ancha qalin bo'ladi. 2 barobar qildi. Buni narxi qancha? 650 ming. Bunisi 650 ming so'm ekan. Keyingisi 5 guch. keyingisi 5 ga 3. Bunisi narxi qancha? 800 ming. Narxi 800 ming so'm ekan do'stlar. Bunisi Turgut. popugli. Madonna. 4 ga 3 Madonna gilam. German. Buni narxi 650 ming so'm. bunisi 650 ming so'm. 2,5 Keyingisi 3,5. 2,5 3,5 Fortuna. Fortuna narxi Narxi 450 ming so'm. 450 ming so'm. Keyingilari 450 ming so'm. bular ham 450 ming so'mdan. Ha, shu yerdagilar 450 ming so'm. Hammasi razmeri har xil. 2,5 ga 3,5. 2 ga 3. Bular 2 ga 3 rossiyskiy gilamlar. Bemalol telefon nomerlarini qoldiramiz. So'rab ko'raman. Telefon nomerlarini berishsa, o'zingizlar ma'lumotini olaverasizlar. Bu naryoqdagilar yangimi bular? Ha, yangi. Holati yaxshilar ekan bular. Bu birinchidagi qancha ekan? 1 million. Razmerichi buni? 4 ga 3 razmerdagisi 1 million so'm ekan. Keyingisi 6 ga 3,5. bu katta razmer ekan, ha? Narxi? O'zim sen oladigan mollar. Narxi 2 million so'm. Aykoka bu. Ha? Turkiya mana shu. Bunisichi keyingisi? Ish bilaganman keyingisi aka. Ha? 2 million so'm. Mana Turkiya ekan, ha? Mana Turkiya ekan mana. Keyingisi ham Turkiya. Turkiya 2 million 6 ga so'm 3 ekan. Bunisi 2 million so'm. 2 million so'm. Keyingilarichi? Bu yoqda har xili bor ekan. Keyingisi qancha? Qanchadan boshlanadi bu yoqdagilar? 800 ming so'm. Başla. 800 ming so'mdan. Yerdan borama 800 metre. Bular 800 ming so'mdan ekan. Bemalol telefon qilishaveradi. Telefon nomeringiz nechida? 99lik. 656 656 0444. 0444 raqamlariga telefon qilishsa, bu yerda bera olmay qolgan ma'lumotlar bo'lsa, bemalol berib o'taverasiz. Har xili bor, daroshkalar, bu yoqda turetskiy gilamlar, hammasini ko'rsatib o'tdik. Pastdagi gilamlarni ham ko'rsatib o'tdik. Telefon nomerlarini ham qoldirdik. Ma'lumotini olsanglar bo'laveradi do'stlar. Bu yerda mana daroshkay gilamlar ham bor ekan, rabochiy holati har xili bor do'stlar. Bemalol telefon qilib ma'lumotini
olsanglar bo'laveradi. Bu yoqda mana ko'rib turganlaridek rабочий gilamlarni har xili bor. Boshqa sotuvchilar ham, yangilari ham bor, eskilari ham bor. Kelib olib ketsanglar bo'laveradi. Bir ko'p o'zingizlar tanlab. Chekkada yangilar ekan. O naryoqda chekkada yangilari bor. Naryoqda yangilari, bu yoqda eskilari. Bu yoqda mana yana rабочий gilamlar. Har xili bor. Bozorda bu yoqda adyollar, har xil razmerdagilari. Bu yoqda bolishlar, har xillari bor ekan. Bu ekranda ko'rinib turganlari necha razmer aka bular? 2 kishiligi. Ha, bular 2 kishiligi. Qalini. Qanchadan bular? Bular 280 mingdan 450 minggacha bor. Ha, 280 mingdan 450 minggacha qalin yuqoriga narx o'zgarib boraveradi. 280 mingdan boshlanadi. Razmeri necha bular? 2 230, 240 Ha, 2 xil bo'ladi. Arzoni 230 bo'ladi. Bu pastdagilari? Bular 1,5 kishilik degani, paltara degani. Aha, narxi qancha bularni? Bular 210 mingdan. Ha, 210 ming so'mdan bu ham qalin ekan, ha. Shu qishda yopingani. Bunisi 200 ming. Adyollar. Bu ham shu bir kishilik ha bu. Ha, 1 kishilik qalini. 200 ming so'm 1 kishilik qalin ekan. Bular 2 qavat bo'ladi, ha? Qavat. 2 qavat bo'ladi. Bunisi 150 mingligi. Ha, bunisi 150 ming so'm ekan. Bu ham 1 kishilik, ha? Ha, 1 kishilik qalinroq, o'rtacha. Keyingisi bular Bunisi 140 mingligi. 140 ming, bu ham 1 kishiligi. Ha, bu yoqda har xil. Pastliklar bor, 1 kishiligi 55 ming. Ha, 1 kishiligi 50 ming so'm. Shu bolishni anaqasi ham qo'shib beriladi, ha? Komplekt. Komplekt 100 ming. 2 kishiligi 100 ming so'm ekan. Bu yoqda mana har xili bor. Bemalol Namangan Yashil bozori kelib olib ketsanglar bo'laveradi do'stlar. 97lik 622 622 0992 0992 raqamlariga telefon qilsanglar, bu yerda ko'rsatgan adyol har xil narsalarni bu yerda ma'lumotini olsanglar bo'laveradi do'stlar. Bozorda bu yoqda Domir ro'parasida har shanba bozor chiqadi-da. Shu qora Nexia'da ayollar uchun, erkaklar uchun ham oyoq kiyimlar. Mashinangiz nomerini ham qo'yamiz, o'z nomeringizni ham qo'yamiz. Telefon qilishib, topib kelishadi-da, Xudo xolasa. Optim narx aka. Ha, bular optim narx-da. Optim narx. Ayollar uchun 80 minggacha, 70 minggacha. Ha, 25 mingdan 70 minggacha oralig'idagi narxlar. Birinchi mana shu yosh bolalar uchun detski oyoq kiyimlarni ko'rsataylik. Birinchi korobkadagi. Qanchadan bular? Bular shunday. Bo'lishi 50 ming beraman. Bo'lishi 50 ming so'mdan. Ha, endi bu yoqda ayollar uchun shu yozga kiygani, shu tapishgan o'rnida kiysa ham bo'laveradi, ko'chalarga ham kiysa bo'laveradi, uyga sudragani. Bular qanchadan? Ayollarniki 25 ming. Ayollarniki 35 ming so'mdan ekan do'stlar. Ha, bu yoqda yozgi shu qizlarga bu ham shu 30 ming atrofida. Ha, endi bu yoqda kamzillar bor ekan, har xil. Qizlar uchun kamzil, bu yoqda erkaklar uchun kamzillar. Erkaklar biling, ayollar 100 ming o'ni kamzil. Ha, mana o'zi 100 ming, erkaklarni kamzillari 50 ming so'mdan ekan. Bu yoqdagi jempirlar ham 50 ming so'mdan. Aloqaga chiqaverasizlar, telefon nomerlarini qo'yamiz. Optim narxda ekan. Foydalanmoqchi bo'lganlar ham telefon qilsanglar, optim narxda berishar ekan do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Endi bu yoqda ham bor, uni ham ko'rsatib o'tamiz, mashinaning ustidagilarni ham. Yer yuzida bor rang bor. Hamma rangdan bor. Shu qora Nexia 618 Domir ro'parasida, bu hammasi ayollar uchun ekan-a bular. Ayollar uchun mana. Detskilar bor mana. 130 ming mana pachkasi. Ha, pachkasi 130 ming. Ashlar 170 ming. Detski
Paçkasi 130 ming so'm ekan. 5 jup a bu. Aha, 5 jup. Shu yozga kiygani, yosh bolalar uchun. 130 ming so'm paçkasi. Razmerlari bormi? Bu 20 ekan. razmerlari bor. Razmerlari bor ekan. 21, 22. Bemalol kelib olib ketaverasizlar. Bu ayollar bularchi? Ularni ashla 65 ming qilib beraman. Bu yerga 70 mingdan ashla. Ha, hammasi 70 ming so'mdan. Tanlab olaveradi. 65 ming qilib beriladi. Aytilishi 70 ming. Yo'q, 70 ming bo'lishi 80 ming deb 70 mingdan tanlab oladi. Ha, 70 ming so'mdan. Mo'lar 65 ming razmer. beraman mo'larni. Buları 65 ming so'm. Optim narxda bemalol kelaverasizlar. Yosh bolalarga, bu yoqda erkaklarga ham bor ekan. 70 mingdan ular. Tanlab olish 70 ming. Ha, bular ham 70 ming so'mdan. Elektr rangi bor 70 mingdan. 12 xil rangi bor ekan. 70 ming so'mdan. Hozirgi kunga yozda, bahorda kiygani makasina erkaklar uchun 70 ming so'mdan bemalol olib ketaverasizlar. Bu yoqda setkalarda ham har xil bor ekan. Nomerimiz Telefon nomerlari 94lik 384 384 0486. 0486 86. ha. raqamlariga bemalol telefon qilishaveradi. Yana bitta numerimiz bor, u Telegramma 90lik 90lik 750 750 7401. 7401 raqamlari Telegram ha. Telegramda bor. Ha, telefon qilishsa bular rasmlari ham tashlab berilaveradi. Ya sotgani ham yo'l qo'yib beraveramiz. Birinchi qo'l. Ha, foydalangani olsa ham yo'l qo'yib beriladi ha. Birinchi qo'l topshiramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mana bu yerda har xili bor ekan. Telegramdan rasmlarni ham tashlab berishar ekan. Ma'qul kelganini kelib olib kelsanglar bo'laveradi do'stlar. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.